Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bizlar oldin ta'kidlab o'tganimizdek, Jizzax shahridan Ravshan va Odina qizimizni operatsiya qilgan edik. Mana 3-sutkadan keyin bemorni uylariga javob beryapmiz. Operatsiya juda ham murakkab operatsiya hisoblanardi. Повторный, ya'ni qayta operatsiya, restonotomiya, operatsiya Glenna operatsiyasini bajardik. Bemorni mana ko'rib turganingizdek holati yaxshi va bemorni operatsiyasini hamma xarajatlarini Mirabror Usmonov nomidagi xalqaro xayriya fondi to'liq qopladi. Shu munosabat bilan butun klinika xodimlarini, hamma vrachlarni, hamma o'rta va kichik tibbiy xodimlarni va Mirabror Usmonov nomidagi xalqaro xayriya fondi tashkilotchilari va xodimlarini ham shu o'rinda minnatdorchilik bildirib qolamiz. Bemorimizga esa kelajakda kasal bo'lmasdan katta qiz bo'lib o'z orzulariga yetishini tilab qolamiz. To'g'rimi? Zo'rmi? Zo'r!